Birovdan iltifot tilatma, Robbim. Pul degan savilni ishlab toparman. Qarz bo'lsam, qarzni ham bir kun yoparman. Ammo o'tinchim bor, to tirik bu tan, birovdan iltifot tilatma, Robbim. Mehrga zor qilma, mehrga mushtoq. Ko'nglimga solingan 41 ta yamoq, bir burda nonga zor qilgin-u. Biroq birovdan iltifot tilatma, Robbim. Bir og'iz shirin so'z qahatdan qahat. Qayga qaramasang g'iybat, ranj, nafrat. Dard bersang, shifosin bergin-u faqat. Birovdan iltifot tilatma.